Bu videoda biza Toshkentda 100 dollarga, 100 ming so'mga hamda 10 ming so'mga nimalar qilish mumkinligini ko'ramiz. Qani, ketdik. Qiynaganlik yo'q. Ko'rsang, Wow, anqir, yomon yo'qoldi. $100 sayohatni men bilan birga qilasizlar, ya'ni Sardor Etto bilan birga. 100 minglik sayohatni men bilan qilasizlar. Atigi 10 ming so'mlik sayohat men bilan. Nimadir qilamiz lekin. Menda budjet kattaligi sababli birinchi boradigan joyimga Yandex taksi orqali borishga qaror berdim. Qani ketdik. Endi biz pulimizga yarasha avtobusda ketamiz. Qani ketdik. Endi biz nima ham qilardik? 11-tramvayda ketamiz-da, pishko. Ketdik. Yandex taksida men birinchi manzilimga, ya'ni ot minishga keldim. Bu sport turiga men yoshligimdan ham juda ham qiziqsam ham, oldin hech minib ko'rmaganman. Shuning uchun ham menga birinchi martaligi sababli instruktor Oleg yordam berardilar. Keyin ot minishga kelgan paytda albatta ot miniladi, lekin undan ham tashqari nima qilinishi kerak bo'lgan narsa, turli xil jismoniy tarbiya mashqlari orqali o'zini qizdirib olish ham kerak ekan. Shunga men bu yerga kelgan paytda otning ustida turli xil mashqlar ham bajardim. Bularni qilish yerda juda ham oson edi, lekin otning ustida ancha qiyin bo'ldi. 100 ming so'mlik budjet bilan golf maydoniga keldik. Qani ko'ramiz, ketdik. Mana golf maydoni. Mana golf maydonida texnikalar yordamida xohlasangiz ustida, xohlasangiz buni tushirib, chimda ursa bo'ladi. Misol uchun boshida urgan. Osh qiynaganlik yo'q. Urib ko'rsang. Mana birinchi zarba. O, mash ketdi darba. O, mash ketdi darba. Qo'yam sket. 10 ming so'mga nima ham qilardim? Yaxshi hamki Toshkentimizda chiroyli bog'lar bor. Shu yerda aylanishga qaror qildim. Ketdik. Otdan chiqib men dengizdagi turli xil jonzotlarni ko'rish uchun nafaqat Toshkentdagi, balki O'zbekistondagi eng katta akvariumga tashrif buyurdim. Bu akvarium akulalardan tortib, men nomini umuman bilmaydigan juda ham ko'plab dengiz hayvonlariga boy ekan. Bu yerga kelishinglarni albatta tavsiya berib qolaman. Keyingi joyimiz mana ICT ga keldik. ICT da mana tepadan ko'rinishi, ICT juda chiroyli joylashgan hozir. Pastdan ham boshqacha ko'rinadi. Bu ertaklar shahri bo'lsa kerak. Hamma xohlagan chekdan qara. Wow, anqir yomon yo'qoldi. Juda ham sovuq, juda ham katta. Ko'cha bilan ichkarining harorati 100%, 180 gradusga boshqacha. Mana, endi biz keyingi manzilimizga tog'ga keldik. Yozda ko'pchilik issiq kunlarda shahardan qochib tog'ga kelishadi. Biz ham shunaqa qildikda. Endi kanat chiqmoqchimiz. Mana. Bunaqa bo'm-bo'sh kanatlar bor. Bittasining ichiga biz chiqamiz. Kanatga ham chiqdik. Juda ham chiroyli ekan manzara. Agar sizlar hafta oxirida kelsanglar, ya'ni shanba, yakshanba kelsanglar 80 ming to'layotgansizlar, hafta ichida kelsanglar 70 ming ekan kishi boshiga.
men hafta ichida, ya'ni bugun payshanba kuni kelganligim uchun sal arzonroq tushdi. Lekin nima bo'lganda ham puliga stoyt ekan, juda ham chiroyli joy. Mana men mazza qilib toni barida, toza havoda yuribman, tepada. Ana ikkitasi nima yurgan ekan. Mana magazinga kirdim. Sizlar ham men ham bilaman, bu yerda narsalarga pulim yetmaydi. Lekin bu ichkari juda ham muzdek, maza qilyapti. Badanim menga rahmat aytyapti. Obed vaqti bo'ldi, qornim ochdi. Shunga sekin ovqat yeyishga bochkaga keldim. Xo'p, o'zi bochkani eng mashhur ovqati bu mastava hisoblanadi. Hamma shahardan bitta dona mastava yeyish uchun mana shu yerga keladi, bitta mastava ichib qaytib ketadi. Lekin afsuski, men kelganimda o'sha qolmabdi. Shuning uchun boshqa ovqat etdim. Endi mazza qilib, manzaraga qarab, toza havoda ovqatlanib olamiz. Ovqatlangani keldim. To'xta. Nima edi boshi? Ha. Pul tejash maqsadida sho'rva zakaz berdim. Qani tatib ko'ramiz. Qornim ochib ketdi. Sizlarga hozir arzon budjetga qanaqa qilib ovqatlanishni o'rgataman. Life hack. Bizga kerak bo'ladi bunda makro va ekopark. Mana obedni zo'ra. Mana ekoparkka ham keldim. Soya joyi topib, endi ovqatlanib olamiz. Chiroyli tabiat qo'ynida mazza qilib ovqatlanib olamiz. Hozirgina men kanatga chiqdim-da, tepadan chiroyli tabiatning manzarasini ko'rdim. Lekin endi ozgina undan qimmatroq pulga qanaqadir to'rtta devorlar orasida emas, balki bitta o'zingizlar parashyutda kelib butun tog'ni kuzatsanglar bo'ladi. Tabiatning qo'ynida birga uchib yurasizlar qushga o'xshab. Xuddi shu ish qilaman hozir. Ko'ramiz. Bu parashyut uchish 450 ming so'm ekan. Ya'ni $100 budjet bo'lganda tashi yarmi shun ketib qo'yapti. Lekin endi hamma adrenalin ham shuning ichida-da, eng zo'ri ham shu hisoblanadi. Xo'p, keyin yana bitta bilishimiz kerak bo'lgan narsa, bu narsa taxminan 10 minut davom etar ekan. Ba'zida 2 minut, ba'zida undan oshib ketishi mumkin. Bu shamolga qarab ekan. Agar shamol yaxshi bo'lsa, omadli bo'lsam, mana masjidga kelib qo'nib tushaman. Mana o'tlarning ustiga. Lekin agar shamol unchalik yaxshi bo'lmasa, pastga oyoqga qo'nar ekanmiz-da, keyin o'zingiz kelib mashinada bizani olib chiqib ketar ekan. Umid qilaman omadli bo'laman-da, xuddi mana masjidga kelib qo'naman. Chunki o'zi bo'ladimi yo? Pastdan chiqib kelish bu yerga, to'g'risida. To'g'risini aytaman, tog'ga chiqqanimda ko'p narsa qildim. Kanatga chiqdim, bu yoqqa bordim, bu yoqqa bordim. Eng zo'ri shu ekan. Tepada hamma joyga ko'rib maza qilyapman. Kanalga obuna bo'lishni sizlardan chiqarib qolmanglar. Xudo xohlasa harakat qilaman. Bundan ham zo'r joylar bor, sizlarga ko'rsatishga. Sardoretto! o'xshab ko'rish kerak. Mission Impossible deb qo'nadi-yu amonat. Yo'q, qo'namiz.
ремонтный профессионал. О, отлично. Спасибо вам большое. Mazza qilib ichdik, cho'tki bo'ldi. Mana men Sardorga o'xshab tolaga chiqib, kanatlarda ucholmayman. Shuning uchun hozir trendda bo'lgan skuterlarni oldiga keldim. Bu elektron skuter. Buni oyoqda unaqa qilib yurish shart emas. O'ng qo'lida gaz, chap qo'lida tormoz. Va mana bu yerda QR kodi bor. Shu orqali pul to'lab uchish mumkin. Qani ketdik. Buni shunda oladimi shunda? Voy, yurmas ekan. Voy, orqaga tortsang oldinga yurib ketyapti. Voy. Mana nimadir deyapti. Nima deyapti? Lamplar o'chib yonyapti. 120 22 20 120 20 22 ga qilsa spravочник bo'lsa kerak. Nima qilaylik? Qatdan. Voy. Yurmayapti bu. Ha. Buni ta'tim itarib olmasang yurmas ekan. Suvlar oqar soylarga, boylar boqar boylarga, shu fontanga qarab turib, chiqqim kelar tog'larga. Anhor parkiga mana keldik. Charxpalaga uchishga rosa qiziquvdim, lekin pulim qolmaganligi uchun pastdan ham kuzatishga majburman. Toshkentimiz pastdan ham chiroyli. Sunnat to'g'ri aytadi. Toshkentimizni pastdan kuzatish juda ham chiroyli, lekin tepadan ko'rish baribir boshqacha. Do'stim. Yes, assalomu alaykum og'aynim. Qalaysiz? Charchamayapsizlarmi? Nima gaplar? Nimalar qildingiz bugun? Bormagan joyim qolmadi. Katokka bordim, golfga bordim. Skuter uchgani ham. Xo'jayinlar, qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Keldingiz ham? Qalaysiz? Nimalar qildingiz 10 ming yil? 10 ming yil nima ham qilardik? Qildik-da. O'zing nima qilding? Ha, lekin maza qildim Toshkentda. Suvni tagidagi mayda balonlarni ham ko'rdim, osmonga chiqib parvoz ham ko'rdim, lekin qilmagan ishim qolmadi. Toshkentda $100 ga maza qilib aylansa bo'ladi. Umuman O'zbekistonning hamma viloyatida maza qilsa bo'ladi pulga. Xo'p, videoni agar bu yog'igacha, ya'ni eng oxirigacha agar ko'rgan bo'lsangiz, sizga katta rahmat. Sizlar bilan Sardor aytdi bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishamiz. Faqat Kanalga like bosib, obuna bo'ling. rahmat. Rahmat hammaga. Endi qaysi